Yoshlar daftari tizimini amaliyotga joriy qilinishi aholi bandligini ta'minlashda muhim ahamiyat kasb etmoqda. Uning doirasida ishsiz yurgan yoshlarga o'z biznesini yo'lga qo'yishga ko'maklashilyapti. Surxondaryolik o'g'il Jamol Temirov ham yoshlar daftari ro'yxatida turar edi. Unga berilgan imkoniyat ortidan lavhamiz qahramoni endilikda o'zi tengi yoshlarni ham ish bilan ta'minlamoqda. Muxbirimiz Sobit Qaynarov mavzuni davom ettiradi. Har bir inson orzular og'ushida yashaydi, ammo orzu orzuligicha qolmasligi uchun uni maqsadga aylantirmoq lozim. Shundagina ko'zlangan natijaga erishish mumkin. Qumqo'rg'onlik o'g'il Jamol Temirov 21 yoshda. U bir muddat oldin tadbirkor bo'lishni, jamiyatda o'z o'rnini topishni orzu qilardi. Ishsizligi sababli yoshlar daftariga kiritiladi. Dastlab turli qandolat mahsulotlari tayyorlashni mukammal o'rganadi. Yurtimizda yoshlar uchun yaratilgan imkoniyatlardan unumli foydalangan holda o'zining tadbirkorlik faoliyatini yo'lga qo'yish uchun mas'ullarga murojaat qiladi. Yoshlar daftariga kiritilganligim uchun o'quv kursiga o'qidim bir oy mobaynida. U yerda o'qib chiqqanimdan keyin o'zimda xohish paydo bo'ldi. O'zimda shaxsiy tadbirkorligimni ochish bo'yicha tuman hokimligiga murojaat qildim. Ular meni tadbirkorligimni yo'lga qo'yib olgunimga qadar mana 6 oy mobaynida mana shu ijara shartnomamni to'lab berishga va'da berishdi. Texnika, asbob-uskunalardan foydalanib turishimiz uchun imkoniyat berdi. Men shuni anglab yetdimki, harakat qilgan inson doimo o'z maqsadiga erishadi. U qisqa vaqt ichida tadbirkor darajasiga erishdi. O'zi kabi ishsiz yoshlarning 4 nafarini bandligini ham ta'minladi. Bugun u tayyorlab sotuvga chiqarayotgan mahsulotlarning bozori chaqqon. Ertangi kunga kelajagimizga xuddi mana shunga o'xshagan yoshlarimizni xuddi shunday tadbirkorlik yo'nalishiga, qaysi yo'nalishga qiziqishiga qarab yo'lini topishiga imkon darajasida harakat qilamiz. Shu vaqtga qadar tirikchilik ilinjida xorijda musofir yurgan Ma'rufali Xayriddinov bugun o'z uyida, oilasi bag'rida ulkan maqsadlar bilan dadil odimlamoqda. Qumqo'rg'on tumanining Xalaki mahallasida yashovchi yigit dehqonchilikka qiziqadi. Chet elda ham aynan shu yo'nalishda mehnat qilgan. Unga berilgan mototkultivator maqsadlariga erishish uchun keng yo'l ochdi. O'zim chet elda issiqxonada ishlab kelganman. Yoshlarga berilayotgan e'tibor, shulardan foydalanib o'zimizning mahallamizdagi yoshlar yetakchisiga uchrashdim borib. Murojaatimda yerda qoldirmadi. Mana shunday amaliy yordam ko'rsatishdi menga. Endi o'zimizda biznes yo'lga qo'yamiz. Xudo xolasa keyingi safar ko'rishganimizda o'zimni bir yosh tadbirkor sifatida sizga ko'rsatish niyatim bor. Bugun mahallalarda tayinlangan yoshlar yetakchilari barcha yoshlarning orzu intilishlari, dardu tashvishlari bilan qiziqib, unga yechim topishga kirishmoqda. Shohruh Mirzo Menqobilov Xalaki mahallasiga tayinlangan yoshlar yetakchisi, o'spirin yigit mahalladagi barcha yoshlarni taniydi. Ularning orzu havaslari ham unga begona emas. Men o'zim ham yoshman. Menga yoshlarni muammosi begona emas. Hammaning kim nimagadir hayotga iqtidori bor. Iqtidorini namoyon qilib bera olishimiz kerak. Tumanda o'tgan yil davomida 3888 nafar yoshlar daftari platformasiga kiritilgan bo'lib, bugungi kunga qadar mazkur yoshlarning 99.4% olib borilgan chora-tadbirlar natijasiga ko'ra ushbu daftardan chiqarilgan. Imkoniyatlar safi tobora ortib borar ekan, undan qanday foydalanish kishining o'z qo'lida. Sobit Qaynarov, Ishqot Himmatov, Surxondaryodan.